Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazinda zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva, metro Avtozavodskoya, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj. O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya mudofa vaziri o'rinbosari hibsga olindi. Rossiya Federatsiyasi mudofa vaziri o'rinbosari Timur Ivanov pora olishda gumonlanib qo'lga olindi. Bu haqida Rossiya Federatsiyasi tergov qo'mitasi xabar berdi. Rossiya Federatsiyasi jinoyat kodeksining 290-moddasi 6-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etishda gumon qilinib, mudofa vaziri o'rinbosari Timur Vladimirovich Ivanov qo'lga olindi, deyiladi xabarda. Timur Ivanov 2016 yildan beri vazir o'rinbosari lavozimida ishlab kelayotgan edi. U qo'shinlarni uy-joy bilan ta'minlash, vazirlik obyektlarini qurish va kapital ta'minlash hamda harbiy ipoteka masalasini nazorat qilar edi. U qurolli kuchlarning asosiy ibodatxonasini qurilish bilan ham shug'ullangan. Ivanov AQSh, Yevropa Ittifoqi, Buyuk Britaniya va Kanada sanksiyalari ostida qolgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putinga mudofa vaziri o'rinbosari Timur Ivanovning hibsga olingani haqida xabar berildi. Mudofa vaziri Sergey Shoygu ham oldindan xabardor qilingan, deydi Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov.